Qaydaqagacha? Aytdim, beradi. O, yettita. Nechi puldan deyapsiz bular? Bular endi bir chekkadan bo'lsa 25dan kami bor deyapman. Оптом bo'lsa. Ha, оптом bo'lsa. Отдельно bo'lsa, uni novchasi qancha endi? 25, 26 kami bor, 21 kami bor, 24 kami bor. Greenfordlar nechi puldan ekan, aka? 24dan deyapmiz. 24dan. Bu ikkalasi sotildi. Ammo ikkovi kichkinalari qanchadan ketdi? 46. 46ga 23. 23dan 46ga ketdi. Ular hozir 24dan bular. Kami. Bularda ham narx pasti bir xil ekanda, 23dan bitta ekan. 21 milliondan. 21 milliondan nechtasi hozir? 10tasi. Mana shu yerdan buyog'imi yo buyog'imi? 10tasi. O yoqqa ekanda 21 milliondan. Savdolari qanaqa bo'ldi bular? 19dan. 19dan оптом mi yo yakka yakka? Оптом. Оптом 19dan. Nechi puldan ekan ovozlaringiz? Sizdanmi? Qaydan qaygacha? 27 million, 28 million. Ponni mana shu yerda hammasi sizniki? 27 million, to'g'ri, to'qqiz million. Osh, oq bosh, ikki million. Mana Greenforddan boshlanadi. Obunachilaringizga bir xil aytaylik. 27 ham mana shunaqa. Qaysingacha? Mickey Mouse'gachami? Ha, u qoragacha. 27da. Kelajak. Bu 27 milliondan kam bor ekan. 19ga bersa. Bo'ylari 1.20 atrofida chiqadigan novvoslar 27 milliondan kami bor. Hozir ko'rganim. Bu savdolar bo'ldimi? Yo'q. Hali bo'lgan yo'q. 27 milliondan kam bor. Telefon nomerini aytingchi. 99 99lik 430 400 30 30 85 88. 85 88. Yo'q, bunisi short. Bu qaysi kanal bu? Diyorbek. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Beramiz obunachilaringizga. Meni ham yaxshi tanib oling. Faqat mana shunaqasini aytinglar. Adresingiz qayerda sizga? Bog'ishamol. Bog'ishamol. Bog'ishamolda mana. Qo'shni bozorda oldik. Qo'shni bozor. Metrosiga. Greenford. Simentali ham bor. Har xil sortidan. Hozirgi telefon nomerlariga aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Dastavkalar bilan qilib beriladi. Hoppa. Sizlardanmi? Bizniki aka, shu to'ng'irdan boshlab Ular qirg'iz a? Qirg'iz mesni. Aralash. Ikkitasi mesni, mon bilan ona, ikkinchida shvets. O'zi bunaqasi ham bir xil ekanmi? Mavsumi qora. Ha, mavsumi esa. Nechi puldan narxlar bir xilmi ular hammasi? 4 oy 25 milliondan, bu 3 oy 23 milliondan kami bor. Qo'z yuqi 23 milliondan beradi, yaqin qilib. 7 oy. 23 milliondan. Siz narx aytyapsiz-a, savdosi bo'lgan hali. Yaqin qilib so'rashadi, 4 oy 22 milliondan so'rayapmiz. 22 dan bir joyga. 7 oy 20,5 dan so'rayapti. Bo'ylari 125 atrofida chiqadi. 2 plus minus. Kilolari qancha, bir 280 300 ga boradi? 310 kilodan 350 360 kiloga qadar. Telefon nomeringizni ayting. Endi sabr qilasiz, 99lik 99lik 937 937 59 19. 59 19 ga aloqaga chiqaverasiz. Adres qayerda? Adres. Andijon tumani Aylishda. Ayrilishda. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar mana. Novvoslar 300 kilo plus minus novvoslar. Bo'ylari 120 tepasi 25 tepasi. Aytilgan nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa dastavkalarni berishadi. Hop, sekin narxlar. Assalomu alaykum hurmatli YouTube kuzatuvchilar, hurmatli chorva ishqibozlari. Bugun 15 aprel 2025-yil, hafta kuniga seshanba. Videolarimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani Xoldanbek Cho'ja mol bozoridan bo'lyapti. Birinchi videolarimizda xudo xohlasa bunaqa novvoslar narxlarini chiroyli qilib обзор qilib beramiz. Videodagi xato kamchiliklar uchun oldindan uzr so'raymiz. Videolar yoqsa like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Kanal yangi bo'lsa, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yishlarini so'raymiz. Hozir mana shu yerlardan narxlarni so'rab o'tamiz, mana shu katta novvoslarni. Xo'p. Hoppa. Nechi puldan deyapti aka novvoslarni? 17 millionga oldim aka, 7 oldim lekin. Sizlardanmi aka? Yoqdanmi? O akadanmi? Nechi puldan deyapsiz aka novvoslar? 35 milliondan. Hammasi bir xilmi yo boshqa, mana boshqaroqmi? Sizdanmi? Narigilar, a? Kattalar. 35 milliondan kattalar ekan, yetilgan novvoslar ekanda bular. So'yadigan qo'ygan 35 milliondan. 5 milliondan kam bor. Kilolari. Nechi puldan qilyapti ularni? Bilmadik, 35 narx aytishyapti ekan. Qancha deydi? Taroziga ham nima qilyapsizmi? Taroziga 65 million. 65 million taroziga. Narx aytilyapti, lekin hali savdosi bo'lmadi menimcha. Mana Avlikol Greenford asosan semiz so'yiladigan novvoslar ekan. Savdolari bo'ldimi aka? 30 milliondan pul berish taklif. 30 milliondan turishiga. Turishiga to'lov. 30 milliondan to'ralasi. Yashi ikkita, uchta nima Greenford, bitta Angusmi? Avlikol. Telefon nomeri aytamizmi qiziqqanlarga? 93. 93lik 043 043 10 10 11 10 11. 10 11 ga telefon qilib. Yetalab yurishib keladi. Mana katta novvoslar, so'yiladigan, tayyor novvoslar degan. Kimdan ekan novvoslar aka, sizdanmi? Qaydan qaygacha? Aytdan beradi. O 7 ta. Nechi puldan deyapsiz bular? Bular endi bir chekkadan bo'lsa 25 dan kami bor deyapman aka. Optim bo'lsa. Ha, optim bo'lsa. Отдельно bo'lsa, uni navchasi qancha endi? 25, 26 kami bor, 21 kami bor, 24 kami bor. 21 kami bor. Ular 28 dan kami bor. Ular zoti bor-da. Ha. 28 dan kami. Bo'ylari 120 abag'da chiqadi. Xudo xohlasa narxlarni eshitdinglar. Savdolari ham bo'lib qolgandir? Yo'q, dadil Ha, bo'lgan yo'q savdolari. Bo'y kiloga qanchadan chiqaradi? 250 tepasi, 300 atrofida chiqadi-da, to'g'rimi? Mo'la sal balandroq. 3 kiloga yaqin bular. Uchalasi, bular 350 kilo atrofida, anavi ham 350 kilodan oshiq. Bu ikkalalari 300 kiloni pastida atrofida. Telefon nomeri aytamizmi qiziqqanlarga? Telefon nomerimiz 88 978 0079. 88 978 8 0079. 0079. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilaverasizlar, mana bunaqa boqma buqalar kerak bo'lsa. Adres qayerda aka sizga? Aka adres Mana shu bo'z. Bo'zim. Mana shu yerdan aka. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Ovozlar. Yaqin yuraveramiz. Sizlardanmi aka ovozlar? Nechtasi? Mana shu tag'irdan boshlab olagacha 5 ta. 5 tasi. Ular nechi puldan bo'lyapti? 22 dan narx aytyapmiz. 19 dan so'rayapti. 22 dan. Ular o'zimiz mesning jaydarimi bular? Xonaki mol. 12 mol mana shu yerdan boshlab. 19 dan berishyaptimi? 19 milliondan berilyapti. Bular 120 abag'da chiqadi. Sifatli novvoslar ekan, hammasi bir xil ekanda pashta, ha, bo'ylari. 19 dan berilyapti. Alo. Telefon nomerini Va alaykum assalom. ko'ramiz hozir. Qiziqqanlarga. 95lik 95lik 828 828 1061 10 61. 1061 ga telefon qilaverasizlar. Qiziqqanlar bo'lsa mavjud sotilgan. Masala qayerga boradi? Toshkentga boraman yo hokimiyatga boraman? Nechi puldan ekan aka novvoslar? Sizdan? Tinchlikmi? Aytib qo'ying, narxini bilib qo'yaylik. 17 dan nechtasi? Uchtasimi? 17 milliondan kam bor ekan bu qo'ylar. Sal qoldi. Qo'ylari 1.15 atrofida. 17 milliondan kam bor. Voy, yomonroq ekan a? Yo'l kerak 100 ming beraman, berasizmi? Voy. Kashmay turing. Greenfordlar nechi puldan ekan aka? 24dan deyapmiz. 24 dan. Bu ikkalasi sotildi. Ammo ikkovi kichkinalar qanchadan ketdi? 46. 46ga 23. 23 dan 46 ga ketdi. Ular hozir 24 dan bular. Kami bor. Bular ham narx pasti bir xil ekanda, 23 dan bitta ekan. Yaxshi. Bu qolganlarichi sizdan emasmi ular? Yo'q. Ertalab ko'rish kerak-da buni. Bo'ylari 1.15 плюс minus. Ha, 46 ikkitasi sotilib ketdi. 46 ikkitasi 24 dan kam. Telefon nomeri aytamiz sizlardanmi aka? 93lik 93lik 706 706 59 55. 59 55 ga telefon qilaverasiz. Adres qayt? Andijon 53. Andijon 55. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqaverasiz. Ko'ptasizlar-da, xudo xohlasa. Xudo xohlasa aka. Telefon qilaverasizlar, qiziqqanlar bo'lsa. Ko'tarib cholmaysiz. Ko'tarib cholmaysiz. Xo'p. Nechi puldan bo'lsa qayerga sizga? Nechtasi? Sariqqachami? 16 dan dedingizmi? To'ralasi. Bu yog'ichi, bu yog'i sizda emasmi? Sizdan olavering bu yog'ini ham, hammasi bitta odamniki. Ha? Ular qimmatroq. 18 dan kami bor. Bu qizillarchi mana bu. Qizillar ham mana shunaqa 17 dan kami bor. Bular 16 dan kami bor. Bular savdolar bo'ldimi aka sizga? Hozir qo'y suyuga mana shunday turishga 14,5 dan qo'ydi bermadi. 14,5 milliondan berilmagan. Bo'ylar 1.10 tepasida, 1.15 pastroqda. 14,5 dan beriladi. Telefon nomeringizni ayting. Telefon 50lik. 50lik. Ayting. O'zi nomerini Qancha? Hop. 776 0038 0098. Ha. Yangimi nomer? Adashib ketyapsiz. Aka, bor aka, paroda narsa yo'q aka. Yo'q. Telefon qilaverasiz hozir nomerlarga. Qaysi biriga pul beryapsiz usta? Ismoiljon sizlarga baland aytmadi. Yo'q, Ha. 16,5 dan deb Nechtasi? Hammasi? Yo'q. 10tasini olish. Qirg'izdan o'tgan bular aka? Nechi puldan? Bular 21 milliondan. 21 milliondan nechtasi hozir? 10tasi. Mana shu yerdan buyog'imi yo buyog'imi? 10 tasi. O yoqqa ekan. 21 milliondan. Savdolari qanaqa bo'ldi bular? 19dan. 19 dan optimmi yo yakka-yakka? Optim 19 dan berilgan. Bo'ylari bir 15. Qaysi kanal aka? Diyorbek. Bo'ylari bir 15 atrofida chiqadi. 19 dan berilmayapti. 8,5 19 savdosi bo'lyapti. Telefon nomer qo'yamizmi qiziqqanlarga aka? 93lik 93lik 416 27 07. 416 27 10 07. 07. Telefon qo'yasiz. Adres qayt? Andijonmi aka sizga? Andijon. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqaverasiz. To'da bo'lmadi? Qirg'izistonda o'tgan chiroyli. Sifatli novvoslar. Keling, qaysi biriga savdo bo'lyapti aka? Mana bitta o'zi. Nechi pulga? 14 millionga. 14 millionga. 100 ming o't ber deyapti, egasi 14 2 yer deyapti. Bo'ylari 1.10 plus minus ekanda 1.10 teparog'ida. 14 qancha? 14 ga 100 o't bering deyapti. 14. Sotildimi? Qanchaga ketdi aka? Yo'q, sotilmadi. 14 ga berilmadi. Qolganlari-chi qanchadan hammasi? Ha? Bir xil emas, mana ular 16,5 dan ekan, 17 kami bor. Mana ular ikkovi sotildi 16,5 dan. 16,5 sotildi, 14 ta bir. Sotilib ketdi. Telefon nomeri aytamiz qiziqqanlar, bilamizlar? Ha. Ayting. Nomerimi? 91. 91 486 486 88 66. 88 66 ga telefon qilib yuborasizlar, aytmoqchi. Mo'la endi sotilib ketdi, bular. Ha, bular sotildi. 16,5 dan ketdi. To'rttasi. Bittasi 16,5 dan sotildi. Bo'ylari 1.15 pastida, undan balandroq chiqadi. Qirg'iziston nemcha. Bular qirg'izni o'tganmi shu? Ha? Qirg'izni o'tganmi, eslaymi? Aka, mana bittasi o'zimizniki, uchoq. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Hop, sekin. Qoraldiy qo'ylarga mana shuni ko'raylikchi, bo'ylari 15. Yaxshi semirgan Qirg'iziston. Opa. Bu harom. 406 406 kilo chiqdi. 406 kilo. Yaxshi semirgan ekan. 406 kilo chiqdi. Nima ekan, ustivoymikan bu? Ustivoy ekan-a? Nechi kilo ekan aka? 482. Sotildimikin bu? Qanchadan ketdi? Yo'q, oyog'icha 19 million 200 ming bo'ldi. Oyog'ichami? 19 million 200. Qo'sh aka, qo'sh. 482 kilo uni bunaqasi bo'lib olsa ham bo'ladi. 19 million 200. 19 million 200 ga ketdi svod. Diyorbek. Savdo bo'lyapti emas navoz. Qanchaga deyapti? Qancha? Taroziga turishinimi? Taroziga deyapti. Taroziga, 57 dan taroziga so'ralyapti ekan, bo'ylari 1.35 dan balandroq ham chiqib qoladi. O'rtacha semirgan navoz ekan, 57 dan taroziga so'ralyapti. 57dan. Sekin kattalar. Hoppa. Avlik yo'l qanchaga bordi shekin? Qancha? Turishcha 31,5 kirdimi? Taroziga so'rashmadi? Yo'q. Taroziga so'ralmabdi. 31,5 kirgan. Chiroyliga yozib qo'ying. Yaxshi namoz degan. Siz borasiz. Shakka to'g'rasiz. Bo'ldi gap. Bor joyda ko'rinmayapti. Beraman baribir. Kattadanchilik emas. Nima bo'ldi? Tushib ketdimi? Ketdimi? Voy, malades. Bu navosi ham baylab qo'yiladi. Shoxidan ushlab olibdi. Qarg'am qopdi. Yechilgan shoxidan ushlab qolibdi. Yaxshi ushlab oldi. Zarar ko'rmasin. Hop. Boshla, charchamang. Ham yo'qolib ketmasin. Hani odamlar yo'q deganligi uchun baraka ko'p. Boshqa Katta navoz qanchaga boribdi mana? 33. 33 millionga borgan. Bu zot qanaqa gelmansizmi? Bunaqasini bilmayman-da. Zotini. Ammo gigant ekan, bo'ylari 1,5 metr. Tam baland ham chiqishi mumkin. Chuqurda turibdi. Bahaybat. Ular qancha bo'lyapti? Hop, sekin Ular sotyaptilar bizga o'xshagan. O'zimga berib qo'yapman-da. Bu necha pulga bordi? Yo'q, mana 700. Necha pul aytyapsiz? 40. 40 aytyapsiz? 42 deymiz. 42. 40 million. 40 million aytilyapti, savdosi bo'lmabdi hali, lekin ovoz ancha katta, bo'ylar 1.45 плюс-минус. Yosh ekan. Qanchaga maqsad berdi? Beringlar. Qaysinga? Necha pul? 58 mingdan mana. Taroziga 58 mingdan. Kilosi ham 500 kilo atrofida chiqadi. 500 kilodan balandroq. 58 mingdan taroziga berilmayapti. Yana 1000 so'm lira olibdi. Bunisi bunisi. 58 ming so'm. Hoppa. Voy, sho'x ekan. Bering endi aka, bozor bu yoqqa bermang, bering. Hoppa. 58 mingga savdosi bo'lyapti, 58 mingdan taroziga berilmayapti. Buni turishchi ham savdo qilishdimi? 30 millionga bermayapman turishcha. Ha, 58 dan taroziga bermayapman. Mana har bir narx. 33 ga bermadingizmi? Yo'q, 30 ga. 30 gami? Ha, 30 millionga berilmayapti turishchi. Mana shu gibrid ekanda bu. Diyorbek, Monos kimdan ekan? Yo'q, uni bilmayman. Uni o'zi mendan. Ha, Greenford ham sizdan. Greenford. Necha pul unisi? Ham 58 dan taroziga tushib so'rashyapti. 58 dan. Unisi bo'ylari pakanaroq, lekin yaxshi yurgan ekan. 58 dan taroziga so'ralib berilgan. So'rashyapti ekan. Ha, ikkalasi. Ha. Xo'p.